Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolim. Rolik boshidagi rasmda qayd qilingan yozuvlarni o'qib, yoqangizni ushlashingiz tabiiy hol. Ha, haqiqatan Yevrokomissiya rahbari Ursula von der Leyen xonimga Ukraina sababli Yevropaning eng ko'zga ko'ringan davlatlaridan biri shunday javob berdi. Endi asosiy va tasdiqlangan fakt. Financial Times'ning yozishiga ko'ra, Vengriya bosh vaziri Viktor Orban Yevrokomissiya rahbari Ursula von der Leyen xonimga Vengriya hukumatı nomidan rasmiy maktub yuborgan. Viktor Orban o'z maktubida Ursula von der Leyenga Vengriyani hech qachon, shu so'zlarni takrorlaymiz, hech qachon Yevropa ittifoqi tomonidan Rossiyaga qarshi qo'yilgan neft sotib olish borasidagi sanksiyaga qo'shilmasligini va bundan tashqari sanksiya joriy qilib, hammani Rossiyadan yuz o'girishga chaqirishdan oldin Yevropani, Rossiyani o'rniga Yevropaga boshqa shunday neft yetkazib beruvchi davlat topib berishini so'rashini ma'lum qilgan. Yana Viktor Orban maktubida hozirgi Vengriyani Rossiyaga qarshi sanksiyalarga qo'shilmasligini jiddiy qadam ekanligini juda yaxshi tushunishini, ammo shunday bo'lsa-da bu ishni qilmasligini bildirgan. Viktor Orbanning o'z maktubidagi xulosasiga ko'ra, bordi-yu Vengriya haqiqatan Yevropa ittifoqini sanksiyalarga qo'shilib, Rossiyadan neft sotib olishni to'xtatsa, uning barcha neft mahsulotlarini qayta ishlaydigan kompaniyalari inqirozga uchraydi. Bu esa o'z navbatida Vengriyani ham inqiroz botqog'iga botganidan daraklik beradi. Eslatib o'tamiz, Vengriya Ukraina urushi boshlanishi munosabati bilan Rossiyaga qarshi joriy qilingan sanksiyalarni hech biriga qo'shilmagan Yevropadagi sanoqli davlatlardan biri sanaladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Muhtaram yurtdoshlar, siz 10 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan ham erkak ham ayollar uchun tavsiya etiladigan eng tez va mutlaqo bezarar bo'y o'stiruvchi vositalardan hisoblangan Uzamax haqida eshitganmisiz? Uzamax katta yoshdagi kishilar bilan birga 10 yosh va undan katta bolalar qo'llashi uchun ham tavsiya etilgan bo'lib, u faqat va faqat tabiiy giyohlardan tayyorlangan va aynan shuning uchun zararsiz sanaladi. Mahsulot sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. To'lovni esa mahsulotni qo'lingizga olgandan so'ng amalga oshirasiz.